bu reklama emas sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi bizda soch va soqol o'stiruvchi zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar bundan tashqari jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga teri kasalliklari yuzdagi toshmalar ugrilar psoriaz ekzema va petiligo ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud moskva hamda sankt peterburg shaharlariga metrogacha bir yetkazamiz va rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud assalomu alaykum aziz muxlis fransiya kiyevga Mirage 2000 ming qiruvchi samolyotlarini jo'natadi fransiya Mirage 2000 zarba beruvchi samolyotlarining birinchi partiyasini 2025 yilning birinchi choragida kiyevga yetkazib beradi bu haqida fransiya tashqi vaziri ma'lum qildi barro ukrainaning rossiya bilan urushni tugatish rejasini qo'llab quvvatlashini aytdi ukraina rasmiylari bilan hamkorlikda boshqa davlatlardan yordam so'rashga va'da bergan fransiya tashqi ishlar vaziri parij miraji 2000 zarba beruvchi samolyotlarning birinchi partiyasi 2025 yilning birinchi choragida kiyevga yetkazib berishga ishontirgan jan noel Baroni so'zlariga ko'ra fransiya shuningdek ukrainalik uchuvchilar va mexaniklarni qiruvchi samolyotlarni boshqarish va ularga texnik xizmat ko'rsatish bo'yicha o'qitadi fransiya tip rahbarining ta'kidlashicha parij ukrainani zudlik bilan natoga taklif qilish g'oyasiga ochiq ammo ittifoqchilar bilan bu boradagi muzokaralar hali davom etadi bosqinchilarga g'oyat jasorat bilan qarshilik ko'rsatib siz nafaqat ukrainaning hududiy yaxlitligi uchun kurashyapsiz balki yevropani putin rossiyadan ajratib turuvchi ozodlikni zulmdan ajratib turuvchi front chizig'ini ham ushlab turibsiz degan barro ukraina va fransiya tashqi ishlar vazirlari o'rtasidagi muzokaralar chog'ida asosiy e'tibor ittifoqchilarning zelenskiyning g'alaba rejasi va tinchlik formulasini qo'llab quvvatlashi moskvaning koreyadan yordami jalb qilishi ukraina urushini kuchaytirish orqali urushni kengaytirishga urinishlariga qarshi turishga qaratilgan